Assalomu alaykum. Medvedev yil boshidan beri qancha chechen urushga yuborilganini aytdi. Joriy yil boshidan beri 452 ming kishi Rossiya qurolli kuchlari safiga jalb etilib, Ukrainadagi urushga jo'natilgan. Bu haqida Rossiya xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev Rossiya armiyasini to'ldirish masalasiga bag'ishlangan yig'ilishda ma'lum qildi. Medvedevning aytishicha, Chechenistondan 30 mingdan ortiq kishi frontga safarbar qilingan. Shuningdek, u Moskva va Sevastopolda ham ushbu amaliyot muvaffaqiyatli kechganini ta'kidlab o'tgan. Respublika ikkinchi qurtlardan bir oy davomida bezarar qutulmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalari bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sergey Plushet Sadoviy 32. Nalichida bor, dostavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Ikkada nomzodlari jangovar vazifalarni bajarishga tayyorlash bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Gudermesdagi Rossiya maxsus kuchlari universitetida 15 mingga ortiq ko'ngilli urushga tayyor dedi u. Eslatib o'tamiz, oldinroq Rossiya xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyning Moskva Ukrainada maydon uchni tayyorlagan haqida gapini mazah qilgan edi.